Shuni yo'qoting siz, mana shunday o'tirishdi. Bolangiz kundan kunga yaxshi bo'ladi. Tizzasini bir-biriga yaqin kelishi ham shundan. Oyog'ini yaxshi bo'lib qolishi ham shundan. Tushundingizmi? Chunki tovon ketib qolyapti. Quvvatsizda bolangiz oyog'ini qarangman. Tushundingizmi? O'shaning uchun mana shunday o'tirsalar mana. Oyoqlarni tizzalari bunday qilib bir-biridan tizza qochadi. Mana paylar bo'shaydi, mana oyoqni ichkari qiladigan. Oyoqda svod paydo bo'ladi, chuqurcha o'rtada paydo bo'ladi. Tushundingizmi? Nechaga kirdingiz? 4 yosh to'libdilar. Ha, ana poyabzal kiyish kerak bu endi. Ha, o'sha massajlar tugatib degan. Poyabzal kiyish kerak. Mana qovurg'alarimiz ko'ptalayotibdi yotibdi mana. Massaj oldiku, lekin o'sha Bu qaytmaydi. Buni faqat gimnastikalar bilan qaytarasiz. Oyoqlarni ko'tarib, burishni pressni yaxshilab, tushundingizmi? Bunday qorinmachakka yotib, yozlarda issiq qumlarga bunday ko'kragini berib, ana shularda keyin sekin-sekin yo'qoladi bu narsa. Birdaniga yo'qolmaydi. Tushunarliga? Turing, Podshoh.